yangi dom izlagan do'stingiz, xolangiz, ammangiz, tog'angiz, kimingiz bo'lsa mana shu videoni jo'nating. Arzon narxda uyimiz chiqqan 4-mikronda joylashgan 5 qavatli domda 5-qavatda joylashgan 3 xonali 85 kvadratga ega arzon uyimiz, Yevro remont qilingan, hamma narsasi qoladigan uyimiz sirrochni sotilmoqda. Bu videoni o'tkazishga shoshilmang va oxirigacha ko'rishga harakat qiling, chunki juda ham manfaatli bo'ladi. Arzon narxda uyni aynan biz qo'yamiz. Shuning uchun bizga podpiska qilib qo'yishni unutmanglar. Endi ko'rsatadigan bo'lsam, asosiy eshigimizdan kirishingiz bilan mana qarang, juda ham keng, ya'ni perxoshkamiz keng va oshxonani bu yerga joylashtirgan. Bu yerda spalni xonamiz, hamma narsasi qoladi deb aytdim. Juda ham ajoyib qilingan, 24 soat suv keladigan qilingan. Suvdan, gazdan, svetdan umuman muammosi yo'q. Bu yerda konditsionerlar, duh konturli kotollar va hamma narsasi qoladi. Xolodilnik, bu yerda sanuzolimizni ham ko'rishingiz mumkin. Suvlarda muammo yo'q. Aristol o'rnatilgan. Kirasiz va yashaysiz. Bu yerda zalni ko'rishingiz mumkin. Juda ham katta, keng. Aboylar qilingan, Yevro remont qilingan. Bu taraflarni qarang, hamma narsasi ajoyib. Bu yerda esa yana bitta xonamiz joylashgan. Mana shu xonadonimiz sirrochni sotilmoqda. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol kelib savdolashib olishlaring mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 570 million so'mga gaplashib qo'ydik. Yana kelishtirib beradigan joy bor. Kelib savdo qilib olishlaring mumkin.